Assalomu alaykum Farg'ona tuz kanalining ashaddiy obunachilari, qo'chqor ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Do'stlar, Bahmalidan so'raganlar o'ta ham ko'p edi. Bugungi videomizda Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan saroy qishlog'iga yetib kelganmiz. Do'stlar, qoralardan tanigan bo'lsalaringiz, o'sha mashhur arzonchi, optimchi, aytdim ana hamma videomda aytaman, tanishtirishda ham hojat qolmadi. Qirg'izistondan Tojikistonni optim olib kelib tarqatadigan. Assalomu alaykum. Aljon akamiz, assalomu alaykum. Obunachilarga ham salom. Sizga ham assalomu alaykum. Aka, samolyotda borib kelyapsizlar. Qani ulg'iyapsizlar, jon aka? Harakat qilyapsiz-da, xudo xolasa mana shu elga xizmat qilaylik, harakat qilyapsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, bular yemga tashlaydigan bug'alaridan kelibdi-ku, damini beradiganlar. Bular zo'ri. Necha oylik bular aka? 4 oylik, 5 oylik atrofida. 4 oylik, 5 oylik atrofida. Hatta bular o'ta vahimalaridan kelibdi aka. Yemoq ichmoqini sinadingizmi? Sinaldi. Kecha yetib kelgan. Kecha yetib kelgan, sinov sinaldi. Demak, yem ko'rgan yo'q hali bular. Yo'q, yo'q, yem ko'rmagan. Yem ko'rmagan qo'zilar, do'stlar, yem ko'rsa qanaqa bo'ladi? Yana bir hafta sinovi bor. Uyga borgandan keyin. Uyga borgandan keyin yana bir hafta sinovi bor. Do'stlar, sizlarni yana bitta xursand qiladigan ma'lumot bilan yetkizaman. Qanaqa ma'lumot ekan deydigan bo'lsalaringiz, Farhodjon o'tgan safarga chiqargan narximdan arzon qilib beraman dedilar. Lekin o'tgan safargilarga qaraganda kattaroq variantlardan kelibdi bu safar. Aytdim-ku, kelishingizdan oldin telefonlashib gaplashdik. O'tgan safarga qo'ygan narximdan o'tib beraman. Bu safar pul yengilroq keldi, yengilroq qilib beraman. Joni sog' bo'lsin. Endi ma'lumotini beraylik bularni. Opshi soni nechta edi bitta hozir? Bu yerda hozir 40 bosh. Hozir bitta 40 dona. 40 bosh. Nechtasi soliq, nechtasi qo'chqor? Buni hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. E, boringizga shukr, boringizga shukr. Hammasi qo'chqor. Do'stlar, hammasi qo'chqor. 3 dona sarig'idan. 3 dona sarig'idan bor. Qora baxmallaridan ekan, jonavorlar. Endi Aljon aka, u deymiz, bu deymiz. Hammasi narxlarida har xil gap so'zlar bo'lyapti-da. To'g'risi. Ha, yo'q, gapirgan gapirib o'tib, it huraveradi, karvon o'taveradi deydi-ku. Xuddi shunaqa, prosta men aytmoqchimanki, har xil gap so'z o'lyapti. O'shinga bir narxini bomba qilib o'tvaring, o'zingiz dilingizdan ham o'tmasin. Qarang. Buni o'tgan safar 1 million 900 mingdan chiqardimmi? Aha. Bundan ko'ra kichikroqida. Sal bo'y pastroq edi. Bo'y pastroq edi. Bundan ko'ra mana siz realni ko'rib turibsiz. 1 million 900 ming. To'g'ri. Buni qarang. Mana bitta gap. 40 tasini olganga 1 million 800 mingdan. 1 million 800 mingdan. 100 mingdan o'tgan safargi narxdan 100 mingdan arzon. Ana bo'lmasam do'stlar, 100 mingdan arzon qilib beraman deyaptilar. Labizmi? Labiz. Tanlab olishga. Yo'q, endi tanlab olishga emas. Hozir unaqa qilmang. Yo'q, 40 tasini bir joyga olsin, 1 million 800 ming. Balakasini bersin. Mardga mard bo'lay ekan, mana yomon so'ramadi. Joningiz sog' bo'lsa, o'tgan safar tan olaman. Bundan qaraganda kichkinaroqlarini o'sha 1 million 900 ming. 1 million 900 dan qo'yganmiz. Berdik, xudo xolasi. Ular ham yaxshi edi. Endi bu safar yana ham pul yengiroq keldi. O'shaning uchun. Pulga qarab sotiladi-da endi. Keganiga qarab sotilaveradi. Aljon aka, naqa demayin aka, o'zlarimiz zo'r. Mani gapimni bitta oling. Ey, o'sha negativ yozaman deganda ham sachi to'kilib ketsin. Bu narxni eshitdim aka. Bo'ldi gap. 1 million 800 mingni 10 ta olsin beraman. Qarang. Ha. Tanlab olsin. Tanlab olsin 10 tasini, yoqqanini. 10 ta olsin 1 million 800 mingdan beraman. Optimga olsin 1 million 700 mingdan beraman. E, mard bo'ling, bitta olsa ham bering. Dod duvorisin shu joyiga aka. Bitta olsa ham 1 million 800 ming. Barakasini bersin. 10 ta olsin 1 million 750 mingdan. Hey. Kam bo'lma yana. Do'stlar, 10 ta olsalaringiz 1 million 750 ming so'mdan. Hammasini olsin 1 million 700 mingdan. Telefon qilsin, yana o'tib beraman. Akalar, nima deyapti bu joy? Mana arzon telefon qilsam, telefon qiling, yana o'tib beraman. 1 million 700 mingdan yana o'tib beraman. Akalar, endi mardga mard bo'lish kerak. Olaman deb 40 tasini olaman deb telefon qilgan odamning ishi bitadi. Joningiz sog' bo'lsin. Hozir men yana so'raydigan bo'lsam, mardga mard bo'layin deb doim o'zim aytaman. Hozir men so'raydigan bo'lsam, farhodjon o'zingiz nomarda gapsiz deydilar. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, barakasini bersin. Ko'zlarni qarang. Zo'r qo'ydi aka narxi. Kam bo'lmay. O'tgan safar 1 million 900 mingdan qo'ygan bo'lsam, ha deng, o'shani ham sotdik 1 million 800 mingdan bir kishiga, bir joyga. Barakasini bersin. Bular 1 million 700 dan 1 million 700 mingdan telefon qilsin, yana o'tib beraman. Ana bo'lmasam, akalar, shoshiladigan joyi 1 million 700 ming so'mdan kami ham bor, o'tadigan joyi ham bor. 40 tasini bir joyga olsa o'tib beraman. 40 tasini bir joyga. 1 million 800 mingdan yoqqanini tanlab olsin. 10 ta olsin 1 million 750 mingni. Ana bo'lmasam. Tugatishga ish bo'lib ketdi. Qani endi nima deb yozarkin? Ana. Endi o'sha negativlar bir yozib ko'rsinchi endi. Otangga rahmat. Otangga rahmat. Joningiz sog' bo'lsin. Bundan ham pul yengillar bormi ichkari? Bundan ham yengillar bor.
Borgan sari ingratoramizmi? Borgan sari ingrab. Qarang, bomba bo'ladi. Narxlar bor, bomba bo'ladi. Sensatsiya bo'ladi. Joningiz sog' bo'lsin. Bunaqasi bo'lmagan. O'sha olib chiqamiz, a? Do'stlar, mana endi keyingi partiyalarni olib chiqib oldik. Bu partiyalarimiz ham holatlarini ko'ringlar, jonivorni. Ko'kda ham e'tibor beringlar, sariqqa ham e'tibor beringlar. Dunmas katta, tik dunmasdan so'ragan obunachilarimiz o'ta ko'p edi. Farhodjon, dunmas katta, tik dunma bo'lsin deydiganlarga, mana sizlarga do'stlar. O'zini holatiga qaraganda dunmas tik. Aljon aka, raketa dunbalaridan. Ha, ana raketa dunbalari. Bularimiz necha oylik endi? Bular 4 oylik, 3 oylik atrofida. 4 oylik, 3 oylik atrofida. Bo'ylari qanaqa chiqadi? Bo'ylari 60 65 ga olishasiz. 60 plus deylik. 60 plus doring. 60 plus do'stlar. Soni nechta edi? 45 ta. Soni 45 ta. Solig'i yo'q a buning ichida. Yo'q, qo'shqor hamas. Solig'i ham bor, chiqarib beraman. A buning ichida solig'i ham bor. Yo'q, buning ichida yo'q. 12 dona addenni solig'i bor. Demak, 12 dona addenni solig'i chiqadi. Soliq so'raganlar ko'ringlar videoda oxirigacha soliqlarimiz bor ekan, xudo xolasa. Solig'ni go'zali bor 12 dona. Bularda ham aniq sinalda aka, yemoqchimog'ini yana uyga borgandan keyin sinab olamiz. Yana bir hafta sinab olishaveradi. Endi bularimizning narxini qanaqa deymiz, Aljon aka, to'g'risi? Buniki ham bomba. Hay, qo'zilarning ma'lumotini berganimdan narxini eshitishga mazza qilyapman-da. Buni ham narxi bomba. Qanaqa bo'ladi? Bitta aytaymi? Bo'ladi degan. Ha, 1 million 600 mingdan. 1 million 600 mingdan. 1 million 600 mingdan 10 tasini olsin, 1 million 600 mingdan. Hammasini olsa o'tib beraman. 10 ta olsa 1 million 600 dan. Hammasini olsa o'tib berasiz. O'tib beraman. Qancha o'tib berasiz aka? Men o'tib beraman o'zlariga, telefon qilasiz. Ha. Dadil o'tasizmi yo masalan o'tib beraman deydigan so'zni ichiga ko'p ma'no kirib ketdi. 5 ming o'taman sizdan o'tgan hisobsizda. Bitta gapda. Mana telefon qilib 45 ta qo'yingni olaman, telefon qilsin, ishi bitadi. Dadil o'tib berasiz. Oladigan realni oladigan odam telefon qilsin, o'tib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. 1 million 600 mingdan 1 million 800 ming qo'yilib turgan qo'zilar, Farhodjon. Aka, barakasini bersin. Men o'zingizning gapingiz bor. Hamma videoda gapirgansiz, Farhodjon. Kelishiga qarab qo'yamiz. Qo'zilar arzon keldi. 200 ming, 300 ming qo'yilmaydi. Yo'q, yo'q, unaqa. Yo'q, qo'yilmaydi. Oz-moz qo'yamiz degansiz. Ozgina qo'y. Endi arzon keldi. Arzon sotilaveradi. Xo'p, shunaqa-da. Joningiz sog' bo'lsa. Endi o'ttasidan tayoq tashlab bo'lmasa ham o'pdim, narxiga ketaveradi. Ha, ketaveradi. Tayoq tashlaydi, yarim baqa o'tadi, yarim baqa o'tadi. Endi masalan 10 ta olaman deydi-ku. Keng, mana telefon qilsam 1 million 550 mingdan beraman. Joningiz sog' bo'lsin. O'pdimmi? O'pdimmi? Ana beshtasini olsin. Aljon aka, bunday qilaylik-da, 10 ta olaman deydigani bo'ladi-yu. 1 million 600 mingdan olib ketaveradi. Yoqqanini tanla. O'pdimmi, nech pul deding? 1 million 550 ming. 1 million 550 dan de, qarang. Mana hozir tanlamaydi, ajratmaydi desa, shunday keladi mana. Yarimini bo'ldi, mana 10 tasi baqa o'tdi deylik, bunday bo'lib. O'sha optim narxda ketaveradimi? Bo'ldi, 1 million 550 ming. 550 dan ketaveradi. Tanlab olsangiz, o'ttasidan bo'lib oladi. Ichidan tanlab oladigan bo'lsa 1 million 600 mingdan beraveraman. Buni tanlaydigani yo'q. Qarang, bir xilda bu haligi. Nima desa bo'ladi? Zavoddan chiqqanga o'xshab, bir xilda qo'zi. Optimga lekin 1 million 550 ming. 1 million 550 ming. Bo'lsa ham 1 million 550 dan ketdi mana. Do'stlar, narxlar sezilarli darajada tushdimi? 1 million 800 mingdan qo'yilyapti o'zi. Hozir hisoblaganingizda 250 mingdan katta partiyasiga hisoblaganingizda do'stlar 300 ming 350 mingdan arzonlayapti. Barakasini bersin. Bundan ham yengili bor. Bundan ham pul yengili. Bundan ham pul yengili bor. Ko'rasiz, uni ham chiqarib beraman. Do'stlar, 10 dona. Sizlarni duolaring bilan hamma narsa. Duo qilinglar. Rahmat deb yozib qo'ysa bo'ldi. Yana narxlar tushib boraveradi. Yana narxlar tushib boraveradi. Barakasini bersin aka. Endi Aljon aka, bitta narsa bor-da. Cho'ponlar ham sotgan narxidan qilib qo'yiladi-da. Qarangda, buni ular ham arzon bersa, arzon chiqaramiz. 6 oy ko'tiga qarab, keyin tug'dirib, undan keyin 3-4 oy qarab bergan odam arzon narsaga sotib kim sotmaydi hech kim ham. Olyapmiz, ozgina foyda qo'yib sotyapmiz. Endi xizmatidamiz, xudo xolasa, qo'ldan kelganicha imkon qadar arzon olib, arzon sotishga harakat qilyapmiz. Barakasini bersin aka, umringiz uzoq bo'lsin. Bo'lsa, keyin partiyani olib chiqamiz-a? Olib chiqamiz keyin. Do'stlar, soliq zakaz qilgan obunachilarimizga soliqni udaridan topib qo'ydim. Cho'chimasdan kuzga qo'chqor qo'shsangiz bo'laveradi. Birinchi bolasini o'zingiz oladiganlaringiz, adashmasam do'stlar, 5 oylik plus variantlarida bular. Yo, 4 oylik qo'zi. 4 oylikmi? 4 oylik. Ya, 4 oylik bo'lmasa kerak. 4 oylik qo'zi, qo'zining jononi. Do'stlar, 4 oylik bo'lsa tam berdim aka. Ha, 4 oylik qo'zi. 4 oylik bo'lsa do'stlar, qo'zlarimiz tam berdim. Lekin o'ta baquvvat, beli ham bir qarich ekan jonivor. O'ta chiroyli ekan. Sifatlari. Son nechta edi? 12 dona. Soni 12 dona, bittasi kattaroq ekan. Ha, bittasi kattaroq. Bir donasi o'ta katta ekan. Endi bularimizga Aljon aka, soliq so'ragan obunachilarimiz ko'p.
Narxini arzon beraman-da, nima ketib qo'ydingiz? Bomba. Nechi pul? 1,650,000 sotdim uni ikkitasini. 50-gini olib tashing. Yo, o'sha 50 shirin. Ye, Alijon aka sizga yarashmaydi. Shirin sizga yarashmaydi. Sizga yarashmaydi. 1,600,000 sotdim. Barakasini bersin, bu boshqa gap. Do'stlar, 1,600,000 so'mdan soliqqa xaridor ko'pagandim, narxini ham ko'tarib olmaydi. Chattani. 1,600,000 so'mdan uylaringga kirib boradi eng qizig'i. Dastavkasi Samarqandgacha bepul akalar. Aljon aka, Davlat bey. Shu Qashqadaryolik obunachilarimiz ham juda ko'p iltimos qildi. Qashqadaryoga ham besplat. Bepulmi? Barakasini bersin. Qashqadaryolik akalar, bo'laradimi? Sizlarga ham topdim mana. Bepulga dastavka qilib yetkazib berishadi. Sonini so'ramayman. 12 bosh. 12 dona xolos ekan-a? 12 bosh. Uyga borgandan keyin o'sha aytganimiz sinovlari bor. Ha, bir hafta sinovi bor. Yeb ichishiga, sog'lig'iga, hammasi. Pulni ham uyga borganda berishaveradi. Sana berishaveradi. Kam bo'lmaydi, Aljon aka. Joningiz sog' bo'lsin. Bugun kayfiyat zo'r ekan, a? Ha, bugun zo'r. Joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Mana, akalar, o'zlarga o'zlaringiz bitta baho berib qo'yinglar. Sog'liq hammasi 12 dona, 1,600,000 so'mdan Qashqadaryogacha uylaringgacha kirib boradi. Otingga rahmat deb qo'ysalaringiz bo'ldi. Ana shu joyiga maza qilaman, deyaptilar. Endi bundan ham pulingiz bor dedi. Hey, salkam bekargasi bor. Kam bo'lmaydi. Olib chiqamizmi o'shini? Olib chiqamiz shuni. Do'stlar, mana endi videomizning so'ngida narx arzon, ser xaridor, kambag'alni boy qiladigan, cho'ntagini to'ldiradigan variantlarda. Bularimiz to'g'risi tortishib ham o'tirmaymiz. Oxirgi narxni aytib qo'yaman. Hep kim birinchi ulgisi o'shinga ketadi, deyaptilar. Narx arzon bo'lgandan keyin Farhodjon chiqishiga ham mashtaqalar so'rashyapti, sotilib ketib qolyapti dedilar. Aljon aka necha oylik? Bular 2,5 3 oylik. 2,5 oylik, 3 oylik qo'zlarimiz. Qo'ylari 60 plus minus hisoblab olasizlar, do'stlar. Aljon aka, qo'lni ber. 55, 60, shunaqa. Nechi pul? 1,400,000. Dastavkachi? Meni bo'ynimda. Barakasini bersin, joningiz sog' bo'lsin. Mardga mardman mana. 1,400,000 so'mdan qayerga kirib boradi? Samarqandgacha kirib boradi. Do'stlar, 1,400,000 deyapmiz-ku. Yana dastavkasiga 50,000 qo'shib berasan, unaqa narsa yo'q. Uylaringga ashna narsa kirib boradi. Yana bittaga. Telefon qilsin, xayri bor. O'tadigan joyi ham? Xayri bor. Barakasi sunnatiga o'tadigan joyi. Sunnatiga o'tib beraman. O'zlar ozgina savdosiga o'tib beraman. Barakasini bersin. Aytganingizni sotdim endi. Aljon akamizning qorasini so'raganlarga, manzilini so'raganlarga, manzilimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida. Nomerlari pastda. Bemalol aloqaga chiqa olasiz. 26 soat ishlaymiz. Gap yo'q. 27 soat javob berasiz. 27 soat javob. Jon sog' bo'lsin aka.